assalomu alaykum bu fakt kanali a'zolari va qadrli tinglovchilar videomizni nomidan anglaganingizdek bugun biz sizlar bilan oldinroq eng tez yurar haqida video chiqargan edik ko'rgan bo'lsangiz endi chiqaradigan videomiz chipta narxlari bo'yicha eng qimmat poyezdlar bu poyezdlar tez yurar ro'yxatiga kirmaydi lekin chiroyli dizaynerli va qimmatbaho vagonlari bilan insonni o'ziga tortadi bugun biz dunyo bo'ylab chipta narxlari eng qimmat poyezdlarni ko'rib chiqamiz shuni ham bilib olingki bu poyezdlar ancha daromadli chiptalar sotuvidan kattagina foyda olsa-da, o'z yo'nalishi bo'yicha bir yilda 1 marotaba yuradiganlari ham bor o'ninchi o'rin Blue Train poyezdi chipta narxi 740 dollardan boshlanadi poyezd janubiy afrikaning janubi sohili bo'yidagi manzarali yo'nalishi bo'ylab harakatlanadi 9 o'rin sharqiy ekspress poyezdi chipta narxi bir ming bir yuz oltmish dollardan boshlanadi bu sharq bilan g'arbni birlashtirgan temir yo'l liniyasining ilk poyezdi ushbu poyezd agata kristina sharqiy ekspressdagi qotillik asari sababli ham mashhur bo'lgan sakkizinchi o'rin estern oriental ekspress poyezdi chipta narxi ikki ming dollardan to'qqiz ming dollargacha bu poyezd har qanday besh yulduzli mehmonxona bilan bellasha oladi bu poyez singapurdan malayziya hamda Bangkokka qarab yuradi yettinchi o'rin realsaman poyezdi chipta narxi 2935 dollardan boshlanadi kichikligiga qaramasdan haddan tashqari qulay va shinam bo'lgan bu poyez butun shotlandiyani aylanib chiqadi uning vagonlaridan biri esa spa salonga aylantirilgan oltinchi o'rin rous Royal poyezdi chipta narxi 5000 dollardan 9000 dollargacha rous royel kompaniyasiga tegishli bo'lgan ushbu retro poyezd afrikaning g'ururi hisoblanadi vagonlar 1930 yillar Qirolicha viktoriya davriga mos bezatilgan unda sayohat qiladigan har qanday sayyoh o'zini eski davrga tushgandek his qiladi poyezd yo'nalishi bo'yicha afrikaning eng diqqatga sazovor joylaridan o'tadi vagonlarning katta manzarali oynalari yo'lovchilarga tevarak atrof manzaralaridan bahra olib ketish imkonini beradi beshinchi o'rin imperatorskaya rossiya poyezdi chipta narxi besh ming ikki yuz yetmish to'rt dollardan boshlanadi dunyoning eng mashhur hashamatli poyezdlaridan biri hisoblanadi yiliga faqatgina bir marotaba sayohatga chiqadi hamda uchta yo'nalish bo'yicha harakatlanadi to'rtinchi o'rin the golden charriot poyezdi chipta narxi 5730 ming yetti yuz o'ttiz dollardan boshlanadi dunyodagi eng serhasham yo'lovchi poyezdlardan biri hisoblanadi bu poyezd buyuk britaniya qirolichasiga qarashli eski Blue Express poyezdining uslubini takrorlaydi ana endi azizlar <laughs> kuchli uchtalikka ham yetib keldik kuchli uchtalikni yevropa yoki <laughs> amerika qit'alarining poyezdlari egallamagan balki osiyo <laughs> davlatlarining poyezdlari to'ldirib qo'ygan demak boshladik 3 o'rin Maharaja Express poyezdi hindiston chipta narxi olti dollardan boshlanadi osiyodagi <laughs> eng hashamatli va qimmat poyezd hindiston qirollik saroyining nusxasi hisoblanadi ikkinchi o'rin kishima sayyohlik poyezdi yaponiya chipta narxi 10 ming dollargacha poyezdda kuzatish maydonchalari xususiy kvartiralar va yuqori darajali restoranlar bilan ham jihozlangan ana endi azizlar va nihoyat birinchi o'ringa ham yetib keldik birinchi o'rin Zolotoy yo'l poyezdi rossiya chipta narxlari 15495 dollardan boshlanadi dunyodagi eng qimmat yo'lovchi poyezdi hisoblanadi vagonlardan birida bar pianino va shaxsiy kutubxona ham joylashgan moskva vladivostok yo'nalishi bo'yicha harakatlanadi videoning so'ngida kanalga obuna bo'lib Лайк va подписаться tugmasini bosib qo'yishni unutmang videolarimizning qandaydir kamchilik va xatolari bo'lsa komentariya bo'limida izoh qoldirishingizni iltimos qilib so'rab qolgan bo'lardik biz albatta bu izohlaringizni o'qib chiqib keyingi videolarimizda bunday xato va kamchiliklarga yo'l qo'ymaslikka harakat qilamiz bizni tinglaganingiz va kanalimizga obuna bo'lib lake va описаться tugmasini bosib qo'yganingiz videolarimizni kuzatib borayotganingiz uchun sizlarga kattakon rahmat